Assalomu alaykum, aka ukalar. Mana yana bitta natijamiz. Bismillah. Baka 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 baka, ey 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 baba, ey, tagiga tushib ketdi. Hozir olib kelaman, hozir. Qochib tur, Yahyo, sen. Mana bosoling, dada, patsagim kattaroq. Qoch, qoch. Молодец. Jonivor. Uva. Inshaalloh, mana, aka ukalar. Ko'ppachamizni Aka. tashlamaylik. Ha, taplatyapman. Aka ukalar, inshaalloh yana ham kattasi. Jonivor. Nima deysiz? Assalomu alaykum. Mana, aka ukalar. Yana bitta natija. Bo'ldi, qochaver, qochaver. Bismillah. Bismillah. Yana polvon mana. Yana polvonidan, aka. Buqasidan, buqasidan. Inshaalloh, mana, aka ukalar. Zo'ridan ekan. Yo'qsiz ekan ha bu. Bunisi zo'r ekan. O, o'gaydan chiqadi. Chuvalchangga o'xshaydi. Ha, chuvalchin, chuvalchin, aka, chuvalchinni olyapti. Kim bilan o'ynashib turadi aka o'zi? Mana, aka ukalar. Yana bitta kiloligidan dahshatidan chiqdi. Inshaalloh chuvalchinga olyapti. Chotkisidan chiqdi. Obunachilar, kuzatib turasizlar. Hurmatli obunachilar, mana ovdan qaytyapmiz. Bugungi natijalarimiz. Azon turi 6da qaytyapmiz, aka, mana. Natijalar yaxshi ancha. Dag'larda ham bor, serob. Uyga borib bir sanab aytib yuboramiz endi. Qo'shib tashlab yuboramiz, xudo xolasa.